Genetika ikkinchi dars. Bu darsda biz siz bilan o'rganadiganimiz gameta olish, dihidrogenlashtirish, pennetni davriyligi. Oldingi darsda bitta genni o'rgangandik xolos. Ya'ni monodroga chachirish bilan ko'rib chiqqandik va Mendelni ikkita qonunini ko'rgandik. Hozir xo'p, dominant A gen mevaning sariq rangini, resessiv A gen yashil rangini. Dominant B gen silliqligini, resessiv B gen burishganligini. ifodalasa. Bizda genlar ikkita bo'lib qoldi. Ya'ni A va B genlari bor. Deylik, mana bunday ota onadan F1 oldik. F1 oldin gameta olaylik. Gametasi qanaqa bo'ladi? Gametasi katta A dan bitta, katta B dan bitta mana. Dominant. Nega bunday oldik gametani? Chunki o'xshash gen bo'lgani hisobidan o'tgan safar ham kelishgandik. O'xshash gen bo'lsa, bittasi tushadi gametaga. Bu tomondan ham mana shu o'zi. Endi ularni o'zaro qo'shadigan bo'lsak, F1 ni olamiz. F1 esa mana bu shaklda ekan. F1 ning fenotipi esa qavsiga yuqori yozib qo'yaman. Sariq, silliq. Sariq, silliq. Endi F1 ni yana o'zaro chachishtiramiz. Hozir bir daqiqa. Va mana shu yerda bizga gameta olish degan muammo kelib chiqyapti. Gametani qanday to'g'ri olsak bo'ladi? O'zi avval mana shundan eski uslubda bitta gameta olib beraman. Buni bu yoqroqda qilsak yaxshiroq ekan. Bundan gameta olamiz. Katta A bilan katta B. E'tibor qiling. Gameta degani bu gaploid to'plam. Gaploid to'plamda esa A gendan ham B gendan ham namuna bo'lishi kerak. Shuni hisobga mana katta A, katta B. Katta A bilan kichik B. Kichik A, katta B. Kichik A, kichik B. Mana to'rtta gameta olindi. Endi biz genlar sonini oshirganimizda ham buni osonroq ishlash usuli bor. Hozir biz gen sonini oshirdik masalan, bu chizib o'tirmaymiz. Bu eski uslub edi. Endi hozir sizga mana birato'la formulasini ko'rsataman. Ostiga chizib olinadi. Heterozigotalar ostiga. Va 1 qo'ydik, 2 qo'ydik, 4. Agar bundan oldinda nimadir bo'lganda, ya'ni qaysi heterozigota gen bo'lganda, biz unga 8 qo'yardik. 6 emas, 5 emas. Mana 2 dan keyin 4 kelyapti. Ya'ni 2 karra oshib ketyapti borgan sari. Xo'p. Endi A ni ostida 4 yozilgan. 4 ta katta A yozamiz. Xo'p, 4 ta kichkina A yozamiz.
ikkita katta B, ikkita kichkina B. Bitta kattasi, bitta kichkinasi, bitta kattasi, bitta kichkinasi. Ostida necha raqam tursa, o'shancha takror bilan yoziladi, ya'ni. Mana shu shaklda gamet olamiz. Endi yana bitta urinib ko'ramiz. Endi gamma zigota qo'shishimiz kerak. Masalan, shunaqa keyin. Biz aytdik, heterozigot ostiga chiza olamiz. Heterozigot ostiga chizdik. Xo'p, 1, 2, 4. Buni ostiga hech narsa yozish shart emas. Yozilmaydi. A 4 ta katta yozildi. Xo'p. Endi 4 ta kichkina A. B'dan hammasiga 1 tekis. S'dan 2 ta. 2 ta kichkina. 2 ta katta. 2 ta kichkina. D. Bitta katta D. Bitta kichik D. Katta D. Kichik D. Katta D. Kichik D. Katta D. Kichik D. Menimcha gamet olish degan qismini bilib oldingiz. Gamet olish qismi shu. Xo'p, endi boyagi pennetga qaytamiz. Xo'p, bu pennet oldin chizib olaylik. Endi gametdan to'g'ridan-to'g'ri bu yoqqa yozaveraman. Qarang. Ikkalasi bir xilmi? Bir xil gamet olinadi. Ikkita katta A yozaman. Nega? Chunki mana ostiga chizib olib 1, 2 yozilyapti mana. Endi ikkita kichkina A. Bitta katta B, bitta kichkina B. Bitta katta B, bitta kichkina B. Bu yoqqa ham xuddi shunday. Ikkita katta A. Ikkita kichkina. Bitta katta B, bitta kichkina B. Bitta katta B, bitta kichkina B. Mana shu shaklda yozib oldik. Endi pennetni ichini to'ldiramiz hamda qoidasiga ko'ra. Bularni yozyapman. Pennet katakchasiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, pennet katakchasida mana yashil bilan bo'lindi, 4 ta bo'lakka ajratildi. Mana shu 4 ta bo'lakni qaysi qismlarida qanaqa organizm bor? Bilib olaylik. Birinchi bo'lak, mana bu birinchi bo'lak deymiz. Birinchi bo'lakda hammasi qanaqa bo'ladi? Gamma zigota dominant A bo'ladi. Hammasi. Bu yerdachi ikkinchi bo'lakda hammasi heterozigota A bo'ladi. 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 Hammasi heterozigota A bo'l
Bu yerda ham heterozigota A bo'ladi hammasi. Eng oxirgi 4-bo'lakda esa resessiv gamma-zigota bo'ladi. Xo'p. A gen uchun davriylik shu. Shuni bilib oling. O'rtadan 4 ga bo'ldingiz. Bu 64 talik bo'ladimi? 128 talik, 256 talik bo'ladimi? Har qanday holatda to'g'ri kelaveradi. O'rtadan 4 bo'lakka ajratasiz va birinchi bo'lak gamma-zigota dominant, ikkinchi va uchinchi bo'laklar heterozigota, oxirgi bo'lak esa resessiv gamma-zigota bo'ladi. Xo'p, endi B genni ham xuddi shu shaklda yozib olamiz. B genni farqli rang bilan belgilayman. Birinchi bo'lak gamma-zigota, ikkinchi bo'lak heterozigota, uchinchi bo'lak heterozigota, to'rtinchi bo'lak esa resessiv gamma-zigota. Ana ajoyib xato qildik. Xuddi A ni o'zi qilib yozib qo'ydik-ku. Bu bo'lakni o'zi uchun bo'ysunadi-ku bu qoida endi. Sal qoldi. Mana. Birinchi organizmga gamma-zigota, heterozigota, heterozigota, gamma-zigota resessiv. Bunga ham xuddi shunday. Hozir mutlaqo bir xil bo'lgan organizmlar hosil bo'lib qoldi boya. Birinchi bo'lak gamma-zigota, 2 heterozigota, 3 heterozigota, gamma-zigota resessiv. Gamma-zigota, heterozigota, heterozigota, gamma-zigota resessiv. Ana. Xo'sh. Birinchi qoidani menimcha o'zlashtirdik, 4 bo'lakka bo'lib ajratishni. Ana endi fenotipik va genotipik sinf sanab chiqishimiz kerak. Fenotipik sinflar. Bu katta uchburchakdagi organizmlar hisoblanadi. Hozir biz o'sha uchburchakni Xo'p. Mana 4 ta, 3 ta, 2 ta. O'rtada 2 ta. Bu katta uchburchak deymiz. Bu nimani bildiradi? Katta A va katta B genlari mavjud ekanligini bildiradi. Va bunaqa organizmlar soni 9 ta. Endi kichik uchburchak. E'tibor qiling, nuqtalarni o'zim belgilayman, xayolan birlashtirib olasiz. Mana. Ko'rasizmi? Bu qanaqa genotipga ega? Katta A bor, kichik B. Bu ham 3 ta. Endi
Mana bu burchak. Bu qanaqa? Kichik a bor, katta b. 3 ta. Va eng oxirida bittasi resessiv gamma zigota, bu bitta. 9 3 3 1 shu yerdan kelib chiqdi. Mana fenotipik jihatdan. Xo'p. Genotipik qanday kelib chiqadi? Genotipik nisbatning kelib chiqishi juda ham ajoyib. Xo'p, endi fenotipikni o'chirishga majburman. Chunki menga hozir mana bular xalaqit beradi. Mana. Xo'p. Ketdik, boshladik. D gamma zigota, ikkala belgi bo'yicha ham gamma zigotalar. Ikkala belgi bitta unaqa olingan. Endi A gen gamma zigota, bir resessiv. Ikkita. A gen gamma zigota dominant, bir resessiv gamma zigota bitta. Ana. Bu ikkalasi A heterozigota, B gamma zigota dominant. Endi mana bu to'rttasi xullas juda chakashib ketdi. Mana shu to'rtta. Hozircha olingani qanaqa bo'ldi? 1 2 1 2 4 bo'ldi. Mana 1 2 1 2 4. Xo'p, mana bu yerda yana 1 bu bilan bu ikkalasi 2. Xo'p, bizda yana 1 2 bor. Endi mana bu yana 1. Mana bu ikkalasi 2. Nisbat 1 2 1 2 4 2 1 2 1. Mana shu shaklda aytsak bo'ladi nisbatini. Buni ham o'chirib tashlayman. Genotipik nisbat xuddi bir o'yinga o'xshaydi. Bir zamonlar o'ynaganmiz shu o'yinda. To'rtburchak chizilardida bunaqa bo'lardi. 1 2 3 mana 4 mana 5 mana 6 degan. Shunga o'xshab yozilyapti-da hozir. 1 2 1 2 4 2 1 2 1 deb. Bizda navbatdagi chiziqlar. Birinchi. Mana bu heterozigota chizig'i deyiladi. E'tibor qiling, D heterozigotalar joylashgan bu yerda. Ikkala belgisi ham heterozigota bo'lganlar joylashgan bu yerda. Ana endi boshqa rangli marker bilan chizamiz buni. Mana bu qator, mana bu chiziq. D gamma zigotalar qatori bo'ladi. E'tibor qiling, birinchisi D gamma zigotami? Ikkinchisi D gamma zigotami? 3 ham 4 ham D gamma zigota.